Igor Sergeyev Aktobe klubidan ketdi. Juventus Ronaldudan rasman qutulmoqchi. Barcelona Sanchezni ijaraga olmoqchi. Man City Riyad Mahrez bilan xayrlashadimi? Assalomu alaykum. Millionlar o'yini ichki va tashqi tomondagi bor gaplar bilan eng birinchilardan futbol olaman. Igor Sergeyev Qozog'istonning boshqa klubiga ko'chib o'tdi. O'zbekiston terma jamoasi va Aktobe klubi hujumchisi Igor Sergeyev Kastaniyaning Tobol klubiga ko'chib o'tdi. 28 yoshli hujumchi Aktobeni tark etgan va Kastaniyaga yetib borgan. Yaqin vaqt ichida futbolchi shartnoma tuzadi. Igor Sergeyev Aktobe safida eng ko'p maosh oladigan futbolchilardan biri edi. Hamyurtimiz oyiga 19 ming AQSh dollari maosh olardi. Futbol jozibasi davom etadi. APL shiddati, La Liga qudrati, A seriyaning kutilmagan bahslari. Millionlar o'yini tomosha qilib pul ishlang. Kompaniyaga tushadigan kommentariyada yangi ro'yxatdan o'tganlar uchun 100% bonuslar taqdim etiladi. Shovshuvli transfer amalga oshishi mumkin. Juventus Ronaldoni PSG futbolchisiga almashtirmoqchi. Bu haqda Futbol Italiya va Lukupi nashri xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, Juventus hujumchi Cristiano Ronaldo PSG forwardi Mauro Icardiga almashishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Ronaldo 2018 yildan buyon Juventus sharafida himoya qilib kelmoqda. Uning klub bilan amaldagi shartnomasi 2022 yilning iyun oyiga qadar tuzilgan. O'z navbatida Icardi 2019 yilda ijara asosida PSG'ga o'tgandi. Argentinalik futbolchi mavsumdagi barcha musobaqalar doirasida 26 ta uchrashuvda ishtirok etib, 12 ta gol urdi va 6 ta golga uzatma amalga oshirdi. Barcelona Lille'dan Sanchezni ijaraga olmoqchi. Lille yarim himoyachisi Renato Sanchez faoliyatini Ispaniyada davom ettirishi mumkin. 23 yoshli portugaliyalik futbolchiga Barcelona qiziqish bildirmoqda va kataloniyaliklar o'yinchini xarid qilish bandi bilan ijaraga olmoqchi. Lille Sanchez uchun 35 million yevro olmoqchi, ammo bu Barcelona uchun juda ham yuqori narxdir. Futbolchi o'tgan mavsum Fransiya chempionati doirasida 23 ta o'yinda maydonga tushib, bitta gol urdi va 3 ta golga uzatma amalga oshirdi. Manchester City hujumchisi bilan shartnomani bekor qilish niyatida. Manchester City murabbiylar shtabi jamoa hujumchisi Riyad Mahrez bilan o'zaro hamkorlikni bekor qilmoqchi. Bu haqda Manchester Evening News xabar beradi. Qayd etilishicha, tez orada bu borada muzokaralar boshlanadi. Mahrezning shaharliklar bilan amaldagi shartnomasi 2023 yil o'rtalariga qadar mo'ljallangan. Ayni paytda ham afrikalik futbolchiga grand jamoalar taklifi kelib tushmoqda. Xususan sal oldiroq Real va Barcelona tomonidan Riyad xaridi borasida turli gap-so'zlar tarqalgandi. Bugungi borishuv siz uchun eng yaxshilarini tortiq qilamiz. Joningiz sog' bo'lsin. Futbol olami yana qaytadi.